Qo'ydo mahallasida mana mana shu ko'rayotgan novostroykalardan uy sotilyapti. Demak, novostroykamizda 6 qavatli novostroyka, 5-chi qavati 3 xonadan tashkil topgan. Ha, bu xonadonimizga kirib kelishi, ko'rasizlar, katta hol, boya aytib o'tgandek, bu yerda 3 ta xona. Mamnaqa, mana bu 1-chi xonasi, buni kvadraturasi 15 kvadrat ekan, 5 ga 3 razmeri. Bu yerda ham xuddi shunaqa bir xil xona, 5 ga 3. Demak, bu 2-chi xonasi bo'ldi, Mamitda mana zali. Zali endi kattaroq. Uzunasiga 7 metr, eniga 4 metr ekan, 28 kvadrat. Kuxunning zona, albatta bemalol ovqatlanib, televizor ko'radigan zonasi. Endi sanuzillar ham hammasi razdelniy ekan, mana. Mana rakvina. Bu yerda unitas rakvina. Demak, bu xonadonimizni umumiy maydoni 100 kvadrat, isitish tizimiga keladigan bo'lsak, oshxonada cho'pli pol qolgan 3 ta xonali radiator orqali isitiladi. Undan tashqari pastda podvolda mana shu xonadon uchun alohida parkovka, mashina uchun parkovka joyligi bor ekan.